Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Ko'pchilik kutyapti. Sponsorlarimiz ham, podpishchilar ham kutyapti. YouTube giveimizni qachon boshlaymiz? Va qanaqa mashinalar oldinglar? Men 3 ta mashina va'da qilgandim bo'laman deb, o'zimizni o'zbek mashinalaridan GM vaqti. Ko'pchilik so'radinglar. Mana Instagramda ham qo'ydim. Bitta mashina olamizmi yaxshisidan yoki 3 ta ko'proq priz bo'lish uchun 3 ta mashina olamizmi degandi. 70% odamlar 3 ta mashinani tanlashdi. Demak, 3 ta mashinadan hozir 2 tasini olib keldik, xudo xolasa. Mana hamma hujjatlari, mashinaning dokumentlari. Mana bitta mashinaniki. Bunisi esa ikkinchi mashinaniki. Ikkinchi mashina bitta kalta. Bitta kalit. Mana PTSK STSK'si. İkinci mashinani PTSK STSK'si. Demak, hozir joylar masalasida mana agar sponsorlar uchun joylar hozirgacha bor, lekin uje ertangi boshlaymiz, YouTube giveimizni boshlaymiz. Shuning uchun agar sizga o'zingizni kanalingizni rivojlantirish qiziq bo'lsa, mana shu nomerlarga telefon qilinglar va qo'shimcha ma'lumotlarga ega bo'lasizlar. Xudo xolsa 2 kundan keyin YouTube giveimizga start beramiz. Hozirgi kunda mana 2 ta mashina bor, shu 2 ta mashina qayerda dvorda turibdi. Ko'rsanglar bo'ladi. Bittasi Matiz, bittasi Nexia. Ikkovi ham zo'r, svejiy, zver mashinalar. Demak, hozir chiqamiz do'stlar, ko'rsatamiz bo'lmasam 2 ta mashinani primerini o'zi ko'rasizlar. Hammaga omad, 2 kundan keyin xudo xolsa YouTube giveimizga start beramiz. Tayyor turinglar. Sizlar shu mashinalarni sohib bo'lishinglar mumkin. Bo'lsa Abdulla akadan so'rasak-chi, Abdulla aka? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum, kayfiyatlar. Salomlashsam bo'ladi. Assalomu alaykum. O'zingiz ko'rsatib berasiz-chi, 2 ta mashinani mana dvorda turibdi-ku. Ko'rsatib, 2 ta o'zbek mashinalarini ko'rsatib, bo'lsam yurtdoshlarimizga bir abzor chaqib berasiz kichkina bo'lsa ham. Bo'ldi, ketdik bo'lmasam. Qorong'i. Ha, qorong'i. Telefonni svetida ham yoritib qila, svetdan shuni yoriq qilib. Ko'rsatasizlar. Xudo xolasa qani? Bo'l, ketdik. Bizni nima desam, projektorimizni syomkaga ketuvdi. Demak, tug'ilgan kun banket syomkasiga. Bizni shunaqa uslugalarimiz ham bor, to'y, banket, tug'ilgan kun hammasini syomka ham qilib beramiz. Demak, do'stlar, birinchi mashina mana Matiz. Mana birinchi mashina. Kalta siz ha? Ha, birinchi mashina Matiz. Bambichski. Так, мен өзіңіз көрсіңіз мүмкін. Мана, достар, көрсіңіз мүмкін. Бұл енді істі немесем, ішке барып келіш үшін де, машина. Ұзағыңызды жақын қылатын бір нима да бұл ham. Ішке барып келіш үшін. Мен ол тараптан өтейін де, алдын көрсетейін. Ай, орқада машина. Ha, yuvish nima kerak? Endi bor narsani ko'rsatamiz. Yuvib, buni chiroyli qilib, ha, kerak emas deb o'ylayman. Chista, ishga borib kelish uchun idealni mashina. Ekonomichni, ha, ikkinchisi. Ekonomichni va hokazo va hokazo. Mana bittasi, hujjatlari mana blokdan qo'yildi. Mana hujjatlari hammasi qonuniy. Lekin nomerga o'zim qiziqdim, balki men o'zim olib Range Rover kelaman. Nomer juda chiroyli ekan lekin. 070 Ilamon Niyat. İki Nexia qayerga? Nexia ana yerda. Ha-da. Ketdik. Mana do'stlar, qaranglar, mana orqasi ham urilmagan, turtilmagan, normal mashina. Chiroyli, vobshe zo'r mashina, lekin udobni o'zimizdi. Bu mana главный приз. Bu Nexia. Mana. Ko'rishinglar mumkin. 713. Shoz gene haydab chiqursa ham bo'ladi. Beshart emasmi? Salonni bir oching ko'rsatasiz. Bu Nexia 2, Nexia 2. Nexia 2. Ha, salon vobshe. Ana kak mana Range Rover'imda qora qizil salon. Salon vobshe chiroyli. Qora qizil. Bemalol ishga borib kelaveradilar-da, g'izillab turib. Ishga borib kelishga zo'rdi hozir kunda. Nima u? Minib yuribdi normal. Ha, pahlavon o'zi. Konkret har kuni minib yuribdi. Bu Nexia 2 do'stlar. Oldidan endi ozgina olamizmi? Yo, turaversinmi? Ну, ха Nexia 2 да, короче, mana shu Nexia 2 do'stlar. Bitta ikkita mashina. Uchinchi bizni prizimiz o'ylaymanki sekret bo'ladi hozircha. Ha, faqat sekret bo'lib turaversin. Ha, keyin aytamiz. Demak, 2 kun bor yo'g'i, 2 kun, 2 kundan keyin do'stlar start beramiz rozigrishga.
bepul, bepul, bepul yutib olasiz. Hech qanaqa pul tashlash, nima qilish kerak. Oddiy shartlari bo'ladi. Shu kanallarga podpiska qilib qo'yish bo'ladi. Bepul mashinalar sovg'a sizlarga. Takto gazim bo'lsinglar. 3-chi prizimizni o'zgina sir saqlaymiz. Yoki agar kommentariya yozsanglar ham bo'ladi, qani. Qanaqa priz? Nima bo'lish mumkin? Ha, nima bo'lish mumkin? Kimga yozsanglar ham bo'ladi. Takto hammalarga omad, sponsorlar nomerlar ko'ryapsizlar. 2 kundan keyin boshlaymiz. Start beramiz. Atak qolganlar esa bepul yutib olasizlar mashinalarni.